Assalomu alaykum. Biza 111-do'konga keldik. Xudo xohlasa, 111-do'konimizni bosh filiali, avvalgi filialning ikkinchi filialini ko'rishingiz mumkin. Bu yerimizda musobaqa bo'lib turadi. Mana bu yerni videoni reklamasini olib turib, o'zini postini qo'yib turgani, история sini YouTube kanallarini qo'ygani uchun 3 tana g'olibimiz aniqlandi. 3 tana g'olibimizga подарка lari bor. Yana birinchi подарка miz yana telefon, ajib telefonlar, ikkinchisini наушник, uchinchisini ventilyator, uchinchi o'rinni Xudo xohlasa hozir ichanlarni tanishtirib, ko'rsatib, kim utganlarni hammasini ko'ramiz. Ey, musobaqada birinchi o'rin nedan day bo'laysizlar? Ya Urganchdan, yana Urganchdan keldi. Yangiyoqda hech kim aytmagan ishni Urganchdagilar aytib turibdi, ko'rib bizani просмотр imizni jonlantirdilar. Молодец. Xudo xohlasa, biza kutib qolamiz 111 do'kona. Mana aytib kelsangizlar, telefon do'konlar, telefonlar скидка arzon bo'lib turibdi. Bemalol kelaverasizlar, sog' bo'lasizlar. Inshaalloh bilan ko'rsatib o'tamiz. 111 do'konimizda har xil ajoyib bo'lgan telefonlarimiz bor. Aksiyada bu yerda bir pasport evazina bir dona plastik evazina beriladigan telefonlarimiz. Kelsak, donimizda aksessuarlarni har xil turlaridan, telefondan tashqari ko'p narsalar bor. Зарядник, topiladigan batareyalar, проводной, проводной, беспроводной har xilisidan bor. Bemalol kelaverasizlar, bu yerda assortimentlari ko'p, original narsalar bor. 111 do'konimizni xudo xohlasa g'oliblarni aniqladik. Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin, uchinchi o'rinni xudo xohlasa sovg'alarimiz tayyor. Birinchi o'rinimizda Urganchdan Jahongir ukamiz kelibdi. Birinchi o'rinni oldi. Yangiyoqda hech kim aytmagan ishni birinchi o'rinni aytib, yana xudo xohlasa telefon, tabriklaymiz. Birinchi o'rinni haqqoniy bo'ldi. Ikkinchi o'rinimizda Yangiyoq Chakirdan Behruz ukamiz xudo xohlasa ikkinchi o'rinni oldi. Наушник yutib oldilar. Baramiz, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Uchinchi o'rinimizda esa Alloh shukur ukamiz центр dan, Yangiyoq центр dan ventilyator yutib oldilar. Tabriklaymiz. O'yinlarimiz haqqoniy. 111 do'konga kelaverasizlar. Bizani o'yinimiz haqqoniymi ekan? Ishonchli ekan? Haqqoniy ekan. Telefonlar muborak bo'lsin. Rahmat. Kelaversinlarmi? Qoldilar nima desa? Hammaga tavsiya etamiz. Yangiyoq центр ida 111 do'kon. Rahmat. Номер 1. Haqqoniymi ekan bizani o'yinlarimiz? Hammasi haqqoniy Наушник ekan. Muborak bo'lsin asa, tabriklaymiz yana bir marta. Rahmat. Kelaversinlarmi, bir aytib bersang, aytib bersang. Yangiyoqda eng yaldi do'kon 111 do'kon. Telefon do'konlari. Telefon do'koni. Tabriklaymiz. Alloh shu ukamiz haqqoniymi ekan? Ventilyator o'tib Haqqoniy oldi. ekan, yana Yangiyoq центр ida svetoforni yonidagi 111 do'konni man taklif etaman. O'sha yerda hamma narsa, aksessuarlar ham, hamma narsa arzon ekan, telefonlar ham kreditda ham, hamma narsa berib turibdi. Tavsiya etaman, kelaveringlar. Navro'z qozon obunachilari kuzatib, подписка, layklarni bosib turaverasizlar. Xudo xohlasa, yangiliklarni chiqarib turaveramiz. Shunday videolarni ko'ramiz desangizlar, ko'rib o'tirsangizlar, mani постоянно kuzatib o'tirsangizlar, 111 telefonni do'konni o'zlarini kanallarini подписка bosib, ularni ham ko'rib o'tirsangizlar, xudo xohlasa shunday aksiyalar, o'yinlar bo'lib turibdi. Utib olishingiz mumkin. Sog' bo'lasiz, boy bo'lasiz, 111 do'konga kelib telefon olasiz. 111 do'konimizda xudo xohlasa telefondan tashqari broni plyonkalar ham bor, broni plyonkalarni dim yomon aksiyalar bo'lib turibdi. 30 ming so'mdan ko'paydilar. Urganchda 80 ming so'mlik narsa 30 ming so'm bo'ldi. Выбор dim ko'p. Набор larni hammamizni olib taylayapsiz. Men o'zim aynan, hop, mana birsini tanladim. O'zim 25 man. Xudo xohlasa. Esa ketdi. Rahmat og'a, gap yo'q, ey, ina. Xudo xohlasa 111 do'konimizda broni plyonkalar 30 ming so'mdan, ey, 30 ming so'mdan. Urganchda 80 ming so'mlik narsa broni plyonkadan. Telefonni ko'rsangiz mumkin. Dahshat bo'ldi. Og'a, rahmat, isof, gap yo'q. Qani buni Chatda bu berini olib shu bilan o'yin tamommi endi? Boshqa bo'lmaymi? Yo'q, xudo xohlasa filmimiz davom bor. Dening hali aksiyalarimiz, yangiliklarimiz bombasi Bormi axir? eldinda, xudo xohlasa. Bormi yana подарка laringiz? Подарка lar dum zo'rlar bor, faqat ko'rgan shu obunachimizdan ko'p ko'rganlar Navro'z Xo'jadan deb kelmayotir. Iltimos, ko'rib kelganlar aytinglar, именно Navro'z og'iz Xo'janikidan sehrli keldik. So'zni aytsanglar Ha, bo'ldi. Sehrli so'zni aytsangizlar, любой narsa 10% emas, 20% emas. Telefon bo'ladimi, aksessuar 50% скидка. 50% скидка bo'ladi Faqat bizning Navro'z kanalda. uchun. Ana, meni kanalimdan deb kelsangizlar 50% скидка bo'ladi ekan, xudo xohlasa. Uzoqlashmanglar. И bizani hamishagidan o'yinlarimizni kutib qolinglar, videolarimizni ko'rib boringlar, layklarni maksimal darajada bosinglar, подписка ni bosinglar. И 115 telefon do'koniga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ссылка tarqatamiz. Ссылка larni pastda qo'yamiz описание da, nomerlarni описание larda pastda qo'yamiz. Bemalol murojaat etasizlar.